Voy. Hammaga salom do'stlar, bugun sizlar bilan men Botir Gamer 777. Bugun maktab serial 3 o'ynaymiz. Bugun o'rtog'im ham qo'shiladi, Islom mana. To'g'ri. Mana Islom. Ke. Salom hammaga bolalar. Bugun sizlar bilan men Islombek va Botir Gammer video olamiz. Ketdik. Hey, yuray. Kanalga obuna bo'lishni esinglardan chiqarmanglar va like bosib qo'yinglar. Ketdik, sandiqdan narsalarni olaylik. Hop. Kiyimlarni qo'yib qo'yamiz. Ke. Ol sandiqdan. Ochdingmi? Bo'ldi, men ikkita kitob oldim, senga ham ikkita kitob bor. Qilich bilan topor olaman. Keyin mana oltin olma, ozgincha olamiz. Meni lo'q deb o'ylaydi, lekin bu yoqda meni yig'ib terib qo'yganim bor edi. Ha. Oladi. Ey, o'ldirib qo'yasan hozir. Oltin olmalar, sabzilar do'stlab olish kerak. Xo'p, bizga kamonim kerak. O'zingni ham kamoning bor menda, beraman senga. Mana bolalar, bu meni lo'q deb o'ylaydi aslida. Aslida men bundan bo'yman. Ko'rinmaysan-ku. Jinni yengasan. Ey, bo'le. Men senga oltin oldim. Ey, bormi? Bor. Yur ketdik. Men yur ketdik, bo'ldi, yopib qo'y tez. Ketdik, maktabga kech qolamiz. Ketdik. Ber. Kitob ber. Nima? Ey, bor o'zing xonadan olib chiq. Ko'p. Ey, so'kinma. O'ldirib qo'yaman. Go'sht ol. Kitob. Bo'l. Soat ol, menga ham soat. Soat olish kerak. Necha bo'ldi? Va! Soat 7:59 bo'pti. Bitti. Ketdim men. Sotaman. Yo'q bo'ladi. Ta'lim. Menga ham ochib tur eshikni. Anqov qishloqda yashaymiz. Ey, bormi? To'xta, yur ketdik. Maktabga, maktab qayerda? Ha, oynada ekan, bu topdim men. Va, so'qotib ketdim suvga tushib. U mana 55-maktab yugurdi. Biz o'zimiz 55 yo'q emas, chunki 55-maktabga ketyapmiz. Yugur, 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 tezroq bor. Mana orqamdan ketaman. Men suvda cho'milib chiqdim, men ko'rganinglardek. Xo'roz. Qilichim bor. Assalomu alaykum deb ustozga kir. Mana ketdik, birinchi soat mana shu. Ketdik. Assalomu alaykum ustoz. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Qayerdan? Ye! Ustozni o'ldirib qo'ydim. Qoch! Qoch, O'zbekiston keladi. Mana uni ham o'ldirib tashladik. Mana u bizni joyimiz. Yo'qolib ketdim. Ey, bu ustoz kuchiga. Ye, ustozni o'ldirib qo'ydik. Mayli. Qilmadi, qilmadi, qilmadi. Kekta goliga. Voy do'stlar, o'lib qoldi. Narsalarimni qo'y joyiga. Qo'y joyiga. Men maktabdaman, uydaman, uyda turdim. Hozir olmaya bo'lay degan. Do'stlar, o'ldirib qo'ydim. O'ldirib qo'ydim. Kesin narsalaringni beraman, xo'p. Ketdim men. Bilib. Oltin ol menga jigar. Bor oltin olma. To'la meniki. Buni uydamisan? Yo'q, maktabda. Ana oltin. Jinni to'xta, meni kiyimlarim ber. Narsalarim. Ber hammasini. Tashla hammasini. Jim tur, urmay turma. To'xta, bermayapti. Bir kitob berding. 2. Bo'l. Tasha. 6, bitta emas edi. Ha, xo'p. 64 ta edi. Bu deyapsiz. Mana 13 tadan, 13 tadan. Bu oltin olma bu. Urmay. Oltin olmanmi berman dedi. Mana. Qani? Mana 13. Ha, bo'ldi 13 ta. Yana 13 ta. Yaxshi. Ha, bo'pti, bo'l. Kartoshkalarni ber, kiyimlarimni ber. Kiyiming yo'q menda. Qilichimni ber, originalini. Qilichimni ber. Originali meniki, yonib turgan. Mana u meniki. Shu meniki. Men senga o'zim nomimdan go'sht berib yuboraman. Taporimni ham ber. Go'sht harom go'shting kerak emas. Putinga tiqib yuboraman. Harom go'shting kerak emas menga. Mayli, olaveramiz kerak bo'lib qolsa. Ma. Ber, toporimni ber. Toporing. Bitta bizni ikkinchi uyimiz ham bor, a? Uchta uyimiz bor bizda. Uyimiz bor. Bo'ldi, birinchi soat tugadi, endi uyga borib kelaylik. Ketdik. Birinchi soat tugadimi ustoz? Ustoz o'lib ketgan. Yuray. Ket uyga. Ikkinchi uyimizga boraylik. Hamma narsa bor. O'qimoqchi. U o'qini olib kel. O'ldirma. Ketdim men. Kiyimimga hech qaysiga tegma, o'zim olaman. Kiyimga tegan bitta toporing menda xolos. Ketdim bu. Aytgan naroqda. Agar teginsang bilasan nima bo'ladi? Kiyim qani? Kerak menga. Ha, beraman toporingni. O'sha odam narsalarni olib. Topor. Tuxum bor ekan. Narsalarni olib. Ne olmuyor? Buyuk bo'lyapti. So'kinma. Bashara. Уже 6-minut bu. Ketdik. Qanisan? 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 Mana ikkinchi etajdami? Bular chiqib ketdi. Voy, chiqib ketdingmi o'yindan? O'tib yubordi mana uniki. Ketdi. O'rta teginmi? O'yna. O'ynam ekan do'stlar. Hammaga har keyingi videoda ko'rishguncha xayr. Xayr bo'lsin.